O'zbekiston yoshlari Yaponiya ustidan g'alaba qozonib, bizni xursand qilishdi. O'zbekiston juda chiroyli o'yin qildi. Yaponiyani juda chiroyli mag'lubiyatga uchratdi. 4-0 biz uchun juda katta baxt. Yaponiya bilan o'ynaganini juda yaxshi o'yin bo'ldi. 4-0 da yutishdi. Chiroyli g'alaba bo'ldi. Xudo xolasi finalda, yarim finalda omad. Oshmazim nomini omad tilaymiz. Olg'u O'zbekiston. Sizlarga omad tilaymiz. Biz quruvchilar jamoasi sizlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Koreyani 8-0, 6-0 bitsa juda katta baxt bo'ladi O'zbekiston sizlar bilan. Yana final o'yinida ham bizlar g'alaba kutib qolamiz yoshlarimizdan. Olg'u O'zbekiston. Oh!